Bismillahirrahmanirrahim. Men Zabirullo Zakiman, Luqmon Hakim Mardimini vakil guzari. Bugun bo'lgan yig'ilishimiz manzuri iftitoy bir halqachi bo'ldiki, quyosh muassasasi tomonidan bo'lgan hufr bo'ldi, ma'rum deb yo'lga qo'yildi. Bahotir buki suvlarni sudan sehiy suvni istifoda qilishdan mustafid bo'lsalar, men banimoyindagi bu qavmi buzurg muassasi quyosh va ukasak bunga daxildilar, hammasidan sipos guzorlik qilaman. Alloh ajr bersin. Ular doim muvaffaq va muayyat bo'lsinlar.